Hurmatli stomatologlar, hozirgi videomiz ushbu ko'rib turgan Cell 320 modeldagi upakovka mashinkasini qanaqa bo'ladi, qanaqa ishlatilinadi, upakovkasi komplektatsiyasida nimasi chiqadi va nimasiga e'tibor berish kerak. Mana shu narsalarning hammasini yoritgan holatda sizlarga taqdim qilamiz. Videoni kuzatib boring. Demak, o'rtoqlar, Cell 320 upakovka mashinkasini unpacking va ko'rsatishga harakat qilamiz. Ochganimizda tok uchun sim, buning kitobchasi, qanaqa foydalanish kerak, qanaqa o'rnatish kerak va ma'lumotlari va krab paket qo'yish uchun mo'ljallangan turbachasi va dazmol o'zi. Komplektatsiyasida ko'rib turganingizdek kitobchasi va mana bunaqa ikkita narsa chiqadi. Tok uchun simi va krab paket qo'yish uchun turbachasi chiqadi. Endi bizga kerak bo'ladi, bitta atvertka kerak bo'ladi. Buni sababi mana bu yerda ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu bo'shatiladi. Ikkita tarafida xuddi shunaqa joyi bor. Bo'shatib turib, mana bu tepasiga qo'yib turib, shu tepasiga qotiriladi. Ikkita tarafni xuddi shunaqa qilinadi. Ikki taraf qo'yib olingandan keyin turbasi qo'yiladi. Faqat qo'yishdan oldin mana bu yerda sal kattaroq qilib ochib olinadi. Bu yoqqa mana bundoq qo'yiladi. Va qo'yilgandan keyin mana bunaqa qilib qotiriladi yaxshilab. Bu tarafdan ham, ikkinchi tarafdan ham qotiriladi. Hamma narsamiz tayyor. Tokuni ulab turib, mana bu yoqqa krab paketni qo'yib, sizlarga qanaqa ishlatilishi endi tushuntirib beraman. Tokuni ulashimiz uchun mana buni tagida to'kilish uchun mo'ljallangan joyi bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek qo'yiladi. Xudo xolasa tayyor. Demak, o'rtoqlar, mana bu ikki tarafini bo'shatib turib, krab paketni mana shu yoqqa joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Krab paketni bundoq qilamiz. Qo'yganimizdan keyin yaxshilab qotirib olamiz. Bu dazmolimizni boshqa dazmollarga nisbatan plyus tarafi nimadaki, buniki hajmi sal kattaroq. Boshqa dazmollarimizda 25 sm, 250 mm lik krab paketni o'zi sig'ardi. Bu yoqqa yana oldiga 50 ili 55 mm lik krab paketdan bemalol foydalansanglar bo'ladi. Ikkalasini qo'yib qo'yib, xohlasanglar 55, xohlasanglar 50 ni ishlatsanglar bo'ladi. Endi buni to'kkulaymiz. Upakovka qiladigan apparatimiz tayyor. Endi bizga dezinfeksiya qilingan instrument kerak bo'ladi. Bizda endi dezinfeksiya qilinmagan, lekin sizlar dezinfeksiya qilib olib, keyin upakovka qilishingiz kerak bo'ladi. Hamma narsa tayyor. Mana o'ng tarafida videoda ko'rsanglar bo'ladi. Apparatni yoqib olamiz va krab paketni mana bu kichkina sim orqali kirgizib olamiz. Apparatimizni yoqqanimizdan keyin 5 daqiqa davomida buni spirali qizib olish kerak, kutib turishimiz kerak va qizib bo'lgandan keyin qolganini davom ettiramiz. Dezinfeksiya qilingan instrumentimizni olamiz va mana bu yerda ko'rib turganingizdek mashinaga moslab turib krab paket tortamiz va botida ham joy qolishi kerak. Sababi bu tarafini ham xuddi shunaqa upakovka qilishimiz kerak. Endi rechagini tushiramiz. Rechagini tushirganimizda signal chiqadi. Va 5 sekund tursa yetadi. 5 sekund tursa yetadi. Qizigan holatda va lezvasini o'tkazamiz. Kesib olish uchun va rechagini ko'taramiz. Tayyor bo'ldi. Endi bu yoq tarafini ham xuddi shunaqa qilib kirgizib turib upakovka qilib olamiz. 5 sekund tursa yetadi va yana olamiz. Mana endi avtoklavga bemalol sterilizatsiya qilishga tayyor bo'ladi, o'rtoqlar. Umuman xudo xolasa sterilizatsiya bo'lgandan keyin to 1 yilgacha bemalol kvartira shkaf ichida endi tursa bo'ladi.
upakovka mashinkamiz haqida batafsil ma'lumot berishga harakat qildim. Bu model Sel 320, hamma narsalarini sizlarga aytishga harakat qildim. Videoga like bosinglar, o'zingizlarning izohinglarni qoldiringlar va eng muhimi kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, xudo xolasa, yangi sizlarga lifehacklar, har xil qiziq video bo'ladigan bo'lsa, birinchi bo'lib sizlarga yetib boradi, xudo xolasa.